Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda beton quyish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni sokinlarga qo'shimcha, masalan, eski uy bo'lsa, qo'shimcha beton quyish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Narxlarini ham aytib o'tamiz. Mana standart sementimiz 450 marka 54 mingdan 50 kiloligi olindi. Juda ham sifati yaxshi, a'lo darajada. Bemalol olib ishlatsa bo'ladi. Sifati zo'r. Va mana aplavkalar qurish jarayoni boshlangan. Yani 5 santimetre kalıp vadinoga olingan 60'ga 50 bo'lgan, yani yerimiz pas balaligi har xil bo'lgan uchun bir tomoni 60, bir tomoni 50 bo'lgan. Burchatga yoki bo'lmasa stiyajka bilan to'g'rilib olsa bo'ladi. Apalavkamiz balaligi 60 santimetre to'la qo'yiladi oxirigacha. Va mana yordamchi temirle ham qo'yilgan, sababi beton qo'yilgan payti surib olmaslik uchun. Mana vadinoga jilkalar tortib olingan, eni 5 cm balaligi olmuş. Metri 40-45 metr atrofida metrajga qo'yiladi. Mana shu betonimiz. Bitgandan keyin yana video qilamiz azizlar, ko'rsatib o'tamiz. Kimga qanaqa savollar, takliflar bo'lsa, kommentariyada kutamiz. Barchaga omad. Kanalda mehmon bo'lganlar, obuna bo'lishni unutmang va like ting bosib o'zing. Sog' va salomat bo'linglar.